Assalomu alaykum, hurmatli iProger kuzatuvchilari. Mana bugun sizlar bilan JavaScriptning 14-darsini boshlaymiz va ushbu darsda biz matn ustida amallar bajarishni o'rganamiz. Demak, matn muharririga kiramiz va bu yerda oldindan ochilgan ikkita fayl mavjud. Bu index.html fayli biz natijalarimizni aks ettirish uchun va script.js fayli. Dasturiy qismni aynan mana shu faylga kiritamiz. Va bu ikkala faylni bir-biriga bog'lab turuvchi script tagi mavjud. Biz darsni boshlashimizdan oldin avval shu matnni yaratib qolaylik. Bu matnni o'zgaruvchiga ochib olamiz, shunday qulayroq bo'ladi. Demak, bor. O'zgaruvchi ismini matn deb qo'yamiz. Misol uchun sizlar boshqacha narsa, boshqacha nom qo'yishingiz mumkin. Demak, buni qiymati sifatida qandaydir matn yozamiz. Misol uchun oddiy matn deb yozaylik. Bu matnga ham sizlar xohlagan matnni yozishingiz mumkin, umuman farqi yo'q. Xo'p, endi document write orqali mana shu matnni aks ettiramiz. Demak, hech qanday hozircha qiyinchilik joyi yo'q, oldin qilgan ishimiz bu. Demak, buni natijasini ko'ramiz. Demak, bizda mana oddiy matn aks etdi, ya'ni oddiy matn so'zlar. Xo'p, endi biz shuni, ya'ni mana shu matnni uzunligini o'lchaylik birinchi bo'lib. Ya'ni uzunligini aks ettiraylik, nechiga teng. Buning uchun biz document write mana shu yerga, demak, matn deb yozdik va nuqta qo'yamiz. Va length. Length degani bu uzunlik degani, o'zbek tiliga to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsak. Demak, matn va nuqta orqali, ya'ni matn obyektining ichidagi yana bir metodiga, ya'ni uslubiga murojaat qilyapmizda, funksiyasi desak ham bo'ladi. Shunga murojaat qilyapmizda va shu sanab beryapti hammasini va shu sanalgan sonni bizga aks ettirib beradi hozir. Demak, 10 ta son, ya'ni 10 ta simvol. Bu yerda endi probellar ham hisobga olinadi. Xo'p, endi keyingisini boshlashdan oldin bir narsa tuzaman. Demak, var natija. Natija teng. Mana shunday qiladigan bo'lsak, hech qanday o'zgarish bo'lmaydi, lekin yozishimizga oson bo'ladi va keyingilarini izohlab ketamiz. Demak, hozir buni shuncha ko'chirib olamiz va izohlab qo'yamiz. Keyingisi uchun ham xuddi shuni ishlatamiz mana. Demak, endi biz misol uchun sizlar qandaydir bir so'zni hamma harfini katta harfda chiqarmoqchisizlar. Misol uchun hozir bu yerda ikkita harf katta xolos, bu O va M harflari. Qolgan harflarni ham katta qilib chiqarishimiz uchun biz mana shu metoddan foydalanamiz. Demak, to upper case va qavslar. Mana shundan foydalansak, biz hozir natijasini ko'radigan bo'lsak, mana oddiy matn hamma harfi katta harfda chiqdi. Endi buni teskarisi, ya'ni hamma harflarni kichkina qilib chiqarish uchun hozir buni izohlab qo'yamizda. Bu yerga endi to lower case deb yozamiz. Demak, lower L katta harfda bo'lish kerak va qavslarni joylashtiramiz. Endi buning natijasini ko'radigan bo'lsak, mana hamma harf, ya'ni O ham, bu yerda O va M harflari kichkina edi. Katta edi. Bular ham endi natijasi kichkina bo'lib chiqyapti. Agar hammasini hozir katta qilib yozaylik, bu holatda mana hammasini kichkina qilib chiqarib beradi. O'zin holatiga qaytarib qo'yamiz va buni ham endi izohlaymiz. Keyingisi endi misol uchun biz matnimizni 40 qilmoqchimiz. Qaysidir bir elementidan boshlab qaysidir elementigacha 40 qilib qo'ymoqchimiz. Misol uchun hozir faqat oddiy so'zini aks ettiraylik, ya'ni matn aks etmasin. Buning uchun biz sub stringdan foydalanamiz.
Ve endi bu qolganlariga nisbatan o'zida parametr qabul qilish kerak. Ya'ni ishlash uchun parametr kerak bo'ladi. Demak, parametrga biz birinchi parametr sifatida 40ishni boshlaydigan joyini, ikkinchi parametr sifatida esa 40ishni tugatadigan joyini, ya'ni indeksini yozishimiz kerak. O'zi bu narsa qanday ishlaydi? Bu narsa bizi matnimizni har bitta simvolini, ya'ni har bitta belgisini bu probel bo'lsin, virgul, nuqta, shu kabi narsalarning hammasini massivlarga joylashtiradi, ya'ni massiv ko'rinishiga hosil qiladi. Va indeksi bo'yicha bu narsani qirqib beradi. Ya'ni misol uchun 0-chi indeksdan boshlab 5-chi indeksgacha bo'lgan joyini qirqib, qolganlarini aks ettirib beradi. Ya'ni qirqilgan qismni aks ettirib beradi. Demak, eslarda bo'lsa, massivlar doim 0dan boshlanadi. Bu yerda ham xuddi shunday bo'ladi. Ya'ni birinchi harf bu 0-chi indeksli harf bo'ladi. Demak, shuning uchun biz shu yerga 0 deb yozamiz. Ya'ni 0dan boshlaymiz 40ishni. Va demak, 0 1 2 3 4 tashmagan bo'lsam, mana demak turmas 5 ekan. Demak, oddiy so'zi mana aks etdi. Ya'ni matn aks etmadi. Agar bu yerda 6 qiladigan bo'lsak, endi xuddi shu holat, faqat bu yerda endi oddiy so'zidan keyin probel bor. Ya'ni mana bu probel. Bu yerda probellar ham hisobga olinadi. Agar 7 deydigan bo'lsak, mana bu yerda M harfi ham aks etadi. Agar bu yerdan misol uchun 4dan 7gacha bo'lsa, mana shu narsa aks etadi. Xo'p, misol uchun endi bu 2dan boshlansin va 5da tugasin. Mana shunday qilib biz har xil ko'rinishlarda qirqib olishimiz mumkin. Demak, bu boshlanishi va bu tugashi oxir. Buni ham izohlaymiz, keyingisiga o'tamiz. Keyingisi biror bir indeksda turgan harfni qaysi harfligini ko'rsatib berish. Char at. Misol uchun bu yerga 5 deb yozaylik. Va buni demak 5-chi indeks bo'yicha bu yerda mana bu probel turibdi. Demak, bu yerga misol uchun 3 deb yozamiz. Va bizda mana i harfi aks etdi. Demak, i bu yerda 3-chi indeksli harf. Misol uchun 10 deydigan bo'lsak, hech narsa chiqmaydi, chunki 10-chi element yo'q. Ya'ni 0dan boshlangani uchun 10 ta deb chiqargan. Agar 9 deydigan bo'lsak, n harfi aks etadi mana. Xo'p, char at shuning uchun ishlatiladi. Endi biz hozir char atni, ya'ni indeks bo'yicha nechidaligini ko'rdik. Ya'ni nechinchi indeksda turgan harf qaysi harfligini ko'rdik. Endi biror bir harf kiritib, bu nechinchi indeksdaligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni xuddi shuni, faqat teskarisi. Buning uchun biz index ofdan foydalanamiz. Va buni parametr sifatida misol uchun y harfini, y harfini kirsaylik belgisini. Bu yerda mana 4. Demak, 4-chi indeksda turibdi-ku. Agar biz bu yerga probel kirgizadigan bo'lsak, mana 5-chi deb chiqadi. Albatta n yozadigan bo'lsak, mana 9-chi. Agar kichkina harfda m yozadigan bo'lsak, lekin bizda unday harf yo'q, bizda minus 1 chiqaradi. Mavjud emas. Shuning uchun biz katta harfda yozadigan bo'lsak, mana endi 6 deb indeksini chiqarib beradi. Bu ham xuddi shunday narsa, ya'ni biror bir matnni, ya'ni biror bir harfni qaysi indeksda joylashganini ko'rsatib beradi. Buni ham izohlaymiz. Keyingisi ham shunga o'xshab ketadi. Search. Search degani bu qidirish degani. Bu ham index ofga o'xshagan, ya'ni qidiradi. Xo'p, bu yerga y deb yozaylik yana. Demak, 4 aks etyapti. Y va probel deb yozsak ham 4 aks etadi.
Ya'ni boshlang'ichi bu 4 dan boshlanyapti bu kiritgan belgilarimiz. Agar 2 ta d yozadigan bo'lsak, bu yerda 1 soni aks etadi mana. Biz 2 ta d yozdik bu yerda. Ya'ni 2 ta, demak, birinchisi. Birinchisi qaysi indeks bo'lsa, shunisi kiritiladi. Agar bu yerda od dd deb yozadigan bo'lsak, mana shunday. Demak, bir holatida qoladi. Chunki buni biz kiritgan elementlarni birinchi harfi bu yerda birinchi harfi va shuni indeksi 1. Bu shunday narsa. Xo'p, endi buni ham izohlaymiz. Va keyingisi endi qolganlariga nisbatan qiziqroq replace. Replace degani bu o'rin almashtirish degani. Ya'ni biz qaysidir elementni o'rnini almashtirib qo'yishimiz mumkin. Bu ham ikkita parametr qabul qiladi. Birinchisi qaysi elementni olish va u elementni qaysi elementga o'zgartirish. Demak, bu qaysi elementligini yozamiz. Misol uchun pravel deb yozaylik hozircha. Pravel va buni qaysi belgiga o'zgartirish kerak? Misol uchun mana shunday belgiga. Mana bu yerda pravel yo'qoldi, uning o'rniga mana minus belgisi qo'yildi. Agar bu yerga katta m yozib, bu yerga endi kichkina m yozadigan bo'lsak, mana katta m ning o'rniga kichkina m chiqarib berdi. Agar buni o'zgartirib qanday dur son kiritsam va misol uchun 3 ning o'rniga 1 yozilsin. 534 edi. Natijasi 514 bo'lib chiqyapti. Xuddi shu narsaga mana replace javob beradi. Ushbu darsda sizlarga tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Bulardan tashqari yana ko'plab bunday metodlar mavjud, shunday usullar. Buni hammasini o'zlar Google'dan bemalol izlab, o'rganib olishlar mumkin. Ko'pini ishlash ketma-ketligi xuddi shunday. Qolgan boshqacharoq bo'lganini shu informatsiyalarni, ya'ni ma'lumotlarini o'qib, tushunib olishinglar mumkin. Xo'p, sizlarga tushuntirmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Agar biror narsaga tushunmay qolgan bo'lsanglar, izoh qilib yozib qoldirishinglar mumkin. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.